Такое. Верните нам, пожалуйста, узбеков, кыргызов и таджиков обратно. Пусть они убирают. Assalomu alaykum. Voy, aylanib ketay o'zimni o'zbek xalqimdan. Shu o'zbek bo'lsa ham, shu o'risni yonini oladigan xalqim, aylanib ketay. Kommentariyalarga kirsam, "San nima yordam qilib qo'ygansan, bu bizaga yordam qilyapti, nima qilibdi, дворник likka chaqirsa, bu faqat дворник larni aytyapti." Hop, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Дворник likka chaqirsa ham, o'shani поддержка qilib, "Bo'ldi, biza дворник miz" deb yuraveringlar. Дворник lik yomon ish emas. Впереди камеры на полосу. Дворник lik yomon ish emas, bitta xalqni "Дворник bo'l, ke" deb chaqirish.